Daryoda ko'pchilik yozyapti 3 litr yetmasa kerak deb. Hozir sizlar bilan mana shuni aniqini bitta tekshirib ko'ramiz. Mana yaqinroq olib keling. Xullas atrobotkani mana to'ldirib solganmiz. Buning ichiga 2 litr ziyodroq ketsa kerak. Buni ham aniq qilib o'lchaymiz. Mana tomchini yaqinroq oling-da. Mana shunday mayda-mayda tomchilashda alovni yonishini bitta ko'rsating. Yonishi juda ham yaxshi. Xullas uyga mana shunday tomib tursa, bemalol yetadi. Hozir soat tongi 8 bo'lyapti, rovna 8. Xullas mana shu tugaguncha necha soatga yetayotgan, keyin buni yomkishni o'zini ham necha litr ketishini sizlar bilan hisoblaymiz. Xullas kecham bo'ldi, pechkani sinab ko'ramiz rasxodini degandek. Mana kelib ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu yomkishga 2 litrdan sal kamroq atrobotka ketadi. Hozir mana shu o'rvenda turibdi. Yana где-то yarim litrli atrobotka qolyapti. 8 da yoqib qo'ygandek, hozir kechki 6 bo'lyapti. Xullas 10 soatga 1,5 litr rasxod qilyapti. Bemalol bir sutkaga o'rtacha 3 litr, 3,5-4 litrgacha yaxshi yoqsa rasxod qiladi. Xo'sh, bu pechkamizni narxi 500 ming so'm bo'lyapti. Dastavkasi qo'shiladi uzoq yaqinligiga qarab. O'zbekistonning 12 ta viloyatiga dastavka qilib beramiz. Bizning manzilimiz Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on tumanidanmiz. Xo'sh, mana tomchisini ko'ringizlar. Mana shunday mayda-mayda tomchilashiga mana shunaqa yaxshi olov beryapti. Ligrovka, hamma narsasi bor. Buni ishlab chiqarishga, xullas hammomlarga, teplitsaga, ustaxonalarga bemalol qo'ysa bo'ladi. Hattoki bizdan olib uyda ichiga ham qo'yapti. Hech qanaqa o'tkir hidi yo'q. Imенно mana shu yog'da atrobotkani o'zini hidi ozgina bo'lishi mumkin, chunki tomchilayapti. Kimga kerak bo'lsa mana shunaqa pechkalar pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.